Navbatdagi o'rnatuv jarayonimiz Navoiy viloyati Navbahor tumaniga avtomat Rolstarni temir stalligini o'rnatib berganmiz. Yoniga kalitkasiga ham joy tashlab berganmiz. Ish jarayonimiz bitdi mana. Hozir ichkaridan ko'rinishini ham ko'rsatamiz uy ichidan. Bizda katta radio blok, свет bo'lmaganda ручной holati bizda komplektimizda ikkita pult ham bo'ladi. Darvozamiz o'ziga xos uslubda tayyor bo'ldi. Ish jarayonimiz bitdi mana. Darvozamizni narxiga keladigan bo'lsak, kvadrat 90 dollardan 140 dollargacha bo'ladi. Mahsulotimiz турецкий Alisel firmasiga qarashli mahsulotlarimiz. Diametri 77 ga, qalinligi 19 bo'ladi. Ichi пеноплёнка, ikki qavatli, краска lari o'chmaydi, ko'chmaydi, shumshoqunga chidamli, issiq sovuqqa yaxshi. Mana ish jarayonimiz bitdi. Akamizga pultini topshirmoqdamiz. Aka, Rahmat. Qulluq bo'lsin. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Katta rahmat sizlarga. Man bunchalik o'ylaganimdan ham tez bo'ldi, tez keldi. Kutmagandim. Sifati bunaqa bo'ladi deb o'ylaganim yo'q edim. Juda zo'r bo'lgan ekan. O'zim ham bir qarab nima qildim. Chiroyli. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Borlaringizga shukur. Nasib qilsin, aka. Xizmatini qilib charchamaysizlar. Rahmat, aka. Salomat bo'lingizlar. Hop, salomat bo'ling. Hop.